Do'stlar, UFC janglaridan pul ishlab olishni xohlasangiz, ushbu video kommentariyasida omad silkasini qoldiraman. Ro'yxatdan o'tayotganingizda Vodiy TV promokodini kiritsangiz, birinchi to'ldirilgan pulingizga bonus tariqasida 2 million 600 ming so'm bonus qo'shib beriladi. Assalomu alaykum Vodiy TV kanalimizning boks ishqibozlari. Barchangizni hamyurtimiz Bektemir Meliqo'ziyev qo'lga kiritgan g'alabasi bilan chin yurakdan tabriklayman. Ayni daqiqalarda AQShning Nevada shtati Las-Vegas shahrida professional boks kechasi davom etmoqda. Hozirgina biz uchun ahamiyatli jang yakunlandi. Hamyurtimiz Bektemir Meliqo'ziyev meksikalik Gabriel Rosadoga qarshi revansh jangini o'tkazdi. 10 raundga mo'ljallangan jang to'liq davom etdi va yakunda hakamlarning yakdil qarori bilan Meliqo'ziyev ochkolar hisobiga ko'ra g'alaba qozondi. Uchala hakamlar bir xilda 99 ga 91 hisobidagi g'alabani Bektemir Meliqo'ziyevga taqdim etishdi. Bu bilan u mag'lubiyati uchun tajribali Rosadodan revansh oldi. Ushbu boks jangini kommentariyadagi Telegram silkamiz orqali o'tib tomosha qiling. Jangni to'liq holatda Telegram kanalimizga joyladik. Do'stlar, kanalimizdan uzoqlashmang, oldinda bizlarni chempionlik jangi. Ryan Garcia va Gervonta Davis to'qnashuvi kutib turibdi.